Afg'onistonlik 17 yoshli qochoq Avstriya poytaxti Vena politsiyasiga taslim bo'ldi. U avstriyalik 16 yoshli qizni o'ldirganlikda ayblanmoqda. Italiya hukumati tungi klubda sodir bo'lgan tiqilinch sababchilari jinoiy javobgarlikka tortilishini ma'lum qildi. Xabaringiz bo'lsa, Ancona provinsiyasining Carinaldo shahrida ro'y bergan noxush voqea oqibatida 6 kishi hayotdan bevaqt ko'z yumgan, 100 dan ortiq odam turli darajada jarohatlangan. Бразилияның Рио-де-Жанейро шәһәрендә экологик фаҗия сөйләр булды. Эстрелла дәрьясына 60 мең литр нефть төкелгән. Полиция хәбәрегә күрә, айрым шәхесләр янылгыны төкүш вакытында ихтиясызлыкка юл куеп, Транспетро нефть компаниясыга тегешле куварларга шикаять еткезгән. Буның акыбатында дәрьяның 4 километр сатыхына нефть дагы каплап алды. Hindiston poytaxti Nyu-Dehlining hukumat idoralari joylashgan hududida maymunlar ko'payib ketdi. Shumtaki jonivorlar yo'lovchilarning qo'llaridagi yeguliklarni tortib olyapti, hatto cho'ntakdagi hamyonlar ham jonivorlar tomonidan olib qochilmoqda. Xitoyning Shanxay shahrida g'ayrioddiy mehmonxona qurildi. U tashlandiq yotgan toshloq hududida barpo etildi. 17 qavatli bino 336 ta xonadan iborat. Eng qizig'i inshootning 15 ta qavati yer ostida joylashgan. Afg'onistonlik 17 yoshli qochoq Avstriya poytaxti Vena politsiyasiga taslim bo'ldi. U avstriyalik 16 yoshli qizni o'ldirganlikda ayblanmoqda. Bundan avval gumondor qotilni butun Yevropa bo'ylab qidirish ishlari olib borilayotgandi, chunki Vena politsiyasi qotil mamlakatni tark etgan bo'lishi mumkinligini bildirgan. Qizning jasadi o'z uyida onasi tomonidan aniqlangan. U o'z xonasida pichoqlab ketilgan. Qotil esa derazadan qochib ketgan. Jinoyatchi qurbon bo'lgan qiz bilan bir xonada bo'lgan. Qizning onasi xonaga kirganida u qochib ketgan edi. Deraza esa ochiq bo'lgan, deydi yuqori Avstriya politsiyasi matbuot kotibi Mixail Babel. Ma'lum bo'lishicha, qotil Afg'onistondan Avstriyaga 3 yil oldin kelgan va muhojirlar markazida yashagan. Bu ikki yosh Facebook'da tanishgan. Politsiya xabariga ko'ra, qotil ilgari hech qanday jinoyat sodir etmagan. Italiya hukumati tungi klubda sodir bo'lgan tiqilinch sababchilari jinoiy javobgarlikka tortilishini ma'lum qildi. Xabaringiz bo'lsa, Ancona provinsiyasining Carinaldo shahrida ro'y bergan noxush voqea oqibatida 6 kishi hayotdan bevaqt ko'z yumgan, 100 dan ortiq odam turli darajada jarohatlangandi. Mening vazifam kechga yaqin tashqariga chiqqan farzandini ko'rgan ota-ona ma'lum vaqtdan so'ng bolasining uyga qaytishini ham ko'rishini ta'minlashdan iborat. Ayni paytda tungi klubda tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Jarohatlanganlardan 7 nafarining ahvoli og'ir, deydi Italiya ichki ishlar vaziri Matteo Salvini. Shu kuni tungi klubda italiyalik san'atkorlardan birining konsert dasturi o'tkazilayotgan edi. Bino odamlar bilan to'la bo'lgan. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, yarim tunda kimdir tutun chiqaradigan moslamani harakatga keltirgan. Bu esa odamlarda vahima uyg'otgan. Hamma tashqariga chiqishga uringan paytda ko'prik shaklidagi qurilma qulab tushgan. Dastlabki tergov natijalariga ko'ra, konsert uchun 1400 ta chipta sotilgan, ammo shou o'tkazilayotgan zal 469 kishiga mo'ljallangan, deydi Italiya bosh vaziri Giuseppe Conte. Qurbon bo'lganlar 14-16 yosh atrofidagi o'smirlar ekanligi bildirilmoqda. Shuningdek, konsertga farzandi bilan kelgan 39 yoshli ayol ham hayotdan bevaqt ko'z yumgan. Бразилияның Рио-де-Жанейро шәһәрендә экологик фаҗия сөйләр булды. Эстрелла дәрьясына 60 мең литр нефть төкелгән.
Полиция хабарга ко'ра, айрим шахслар yoqilg'ini to'kish vaqtida ehtiyotsizlikka yo'l qo'yib, Transpetro neft kompaniyasiga tegishli quvurlarga shikast yetkazgan. Buning oqibatida daryoning 4 km sathini neft dog'i qoplab oldi. Hozirga qadar bu hududning 75%ini tozalashga erishildi. Ammo ekologlarning so'zlariga ko'ra, neft tuproqqa singishga ham ulgurgan. Bu esa yaqin atrofdagi o'rmonlar, flora va fauna olamiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Mazkur hududda bu kabi hodisa birinchi marta sodir bo'ldi. 2000-yili Guanabara ko'rfaziga 1 million litrdan ortiq neft to'kilgan va bu Rio-de-Janeyro tarixidagi eng yirik ekologik fojia deb tan olingan. Hindiston poytaxti Nyu-Dehlining hukumat idoralari joylashgan hududda maymunlar ko'payib ketdi. Shumtaki jonivorlar yo'lovchilarning qo'llaridagi yeguliklarni tortib olyapti. Hatto cho'ntakdagi hamyonlar ham jonivorlar tomonidan olib qochilmoqda. Maymunlar vazirliklar binolari, hattoki prezident saroyida ham ko'paygan. Amaldorlar norozi bo'lgan holda ofislarda muhim hujjatlar yo'qolayotganini ta'kidlashmoqda. Maymunlar yo'lovchilarni tunamoqda, idoralarga derazalardan sakrab kirib, fayllarni olib chiqib ketmoqda. Hindiston parlamenti maymunlar ayniqsa ularning bolalariga hech qanday qo'pol munosabatda bo'lmaslik borasida qaror ham qabul qildi. Bu jonivorlarga qarshi kurashda ko'plab maymunlarga qarshi ovchilar yollanmoqda. Ular makaka maymunlari qo'rqadigan langur maymunlarning tovushini tarqatmoqda. Davlat tashkilotlari xodimlari ishga ketayotganda o'zlari bilan tayoq va toshlarni olishmoqda. Shu yo'l bilan ular o'zlarini himoya qilyapti. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirda Dehlida 500 mingga yaqin maymun bor.